bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vasalovassalamu alh aziz mo'min musulmon birodarlar bugun namozni o'qimaydigan insonlarning hukmi dinda qay chog'da ekanligini bir eslaymiz kitoblarimizda aytadiki aslida namozni inkor qilgan inson dindan chiqadi masalan musulmonlikni mo'minligini davo qilsayu namoz farz desangiz ham namoz farz emas desa u navzal billa dindan chiqadi kofir bo'ladi lekin lekin u inson namozi farz ekanligini bilib namozini tark qilib yurgan bo'lsa endi bu gunohkor inson hisoblanadi ulamolar bu borada ixtilof qilishgan jumhur ulamolari kofir bo'lmasligiga hukm qilishgan ba'zi bir mazhablarda esa namoz o'qimaslik juda qattiq qoralanadi hadis va oyatlar bilan uni mo'min musulmon emas ekanligiga hujjat keltiriladi bizni mazhabimizda esa Ta alloh taoloning oyatiga ko'ra ya'ni kimda kim, kim? alloh taologa shirk keltirmagan bo'lsa qolgan gunohlari kechiriladi oyatiga ko'ra ya'ni oyati دَلَّ bor bu niso surasining bir yuz o'n oltinchi oyati bo'lib olloh taolo o'ziga shirk keltirgani gunohini kechirmaydi va undan qolgan gunohlarini istagan kimsasinikini kechiradi kimki ollohga shirk keltirgan bo'lsa u juda ham adashgan hisoblanadi va allohdan uzoq hisoblanadi demak mana shu oyatni hukm olib namoz o'qimasada ollohga shirk keltira ollohga shirk keltirmasada namoz o'qimay yurgan insonni kofir demaymizu lekin fosiq gunohkor deymiz bu bilan dindan chiqmaydi deganimiz yengil degani emas deydilar ana shu ma'noda biz eslatgan bo'lar edikki mo'min musulmonman degan inson albatta nihoyatda ehtiyot bolish kerak bo'ladi hayotda namoz o'qiyman desa yo'l ko'p lekin yana hayotda namoz o'qimaslik uchun juda ham bahonalar ham ko'p lekin oqil inson haqiqiy olloh va rasuliga muhabbatli inson yo'lini topib baribir qayerda bo'lmasin ibodatda bo'lishlikka namozda bo'lishlikka harakat qiladi bizni mazhabimizda hatto bu borada qattiq qoralanib namoz o'qishlikka targ'ib qilinadi to'g'ri bu masalani aytishlikda biz yengil gapirmasakda oddiy tushuntirmasakda insonlar o'z fahmi farosati bilan o'ylashlari kerakki alloh taolo duo saksondan ortiq o'rinda namozni farzligi namozni maqomi namozni holatini gapirgan bo'lsayu qandoq qilib biz u masalaga yengil qarashimiz kerak degan tushunchada de xulosa qilib oladi lekin bu narsadan yiroq bo'lsa demak namozni u oddiy ibodat qachonki vaqti bo'lsa qachonki nafaqaga chiqsa o'qiyman degan bir xulosaga xayolga borib qoladi ana shu uchun biz aytamizki qaysi mazhabda bo'lishidan qat'iy nazar to'rtta mazhabning barchalari namozni farz ekanligiga uni tark qiluvchi insonlar ba'zilari gunohkorlikka ba'zilari esa dindan chiqishlikka sabab bo'ladi deganlar lekin biz so'zimizga xulosa qilib aytamizki biz mo'min musulmon o'laroq kim nima deb hukm qilgan taqdirda ham ollohning buyrug'i bo'lgani uchun namozni o'qiymiz ollohning amri bo'lgani uchun biz namoz o'qiymiz bir inson ko'rishi bilishi yoki boshqa bir holat uchun emas qayerda bo'lmaylik ollohga bandalik qilish harakatida bo'lamiz zotan olloh qur'oni karimda men jin va insonni ibodat qilish uchun yaratdim deydi ana shu ma'noda kasbimizda davom etib ahlimizni farzandlarimizni hayotini farovon bo'lishida davom etgan holatda namozimizni ham tashlab qo'ymaymiz ba'zilar namoz o'qish deganda de, kasb qilmaslik uyda o'tirib faqat zikrda o'tirish degan tushunchaga borib qoladiyo bu xato payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari tijoratchi bo'lganlar shu bilan birga din davati u kishining gardarlarida bo'lgan shundoq ekan biz u zotdek maqomda bo'lmasakda biz u zotdek ishda işte bo'lmasakda lekin oddiy musulmon bo'lsakda ahlimizni farzandlarimizni nafaqasini o'ylash bilan bir qatorda musulmonlik belgisi bo'lgan ustuni bo'lgan namozni ham o'z o'rnida qo'yishlikka harakat qilamiz alloh barchalarimizni o'qiyotgan namozlarimizni maqbul aylasin nuqsonlari bo'lsa mag'firat olsin qaniydi man ham namoz o'qisam degan do'stlarimiz aka ukalarimiz otaxonlar onaxonlarimiz borki alloh ularni ham tez kunda o'zlarini muhabbati ila peshonalarini sajdaga qo'yib allohga bandalik qilishlikni alloh oson qilgan bo'lsin والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته